qadrli ko'rinmadirmiz shunday qilib e, bugungi programmamini shu yerda turaylik haqiqatdan ustozlar e, go'zal so'zlarni qilib nasihatlardi bo'ldi e, inshaalloh har kim o'ziga ki tegishli ni sevisini og'usin inshaalloh bu programmadan ham oxirida e, mana shu shayx adabadiniki shu osmanli davlatni ulini salgan vaqtida osman bey bo'lib butun qabila shu e, vaqtda oba oba shaklida nurg'un e, nemisni ichidan osman bey saylanib chiqqan vaqtida uni ustozi ol'an shayx adabali beyga e nasihat qiluvdia yuqorida ustozlar nima ishqil bunday dedim degan vaqtida shu mavjud chunki har xil yurtvozli uya bu ayrilib ketyotgan bu pogchilarni hammasi mevcuttan narazı bu Allah için. Ya ki onun o işini, ya ki bu işini yaratma Allah, ben onun için yakışık etmemen dikenlik için. Ya ki onları en cipka için iş bir sebeple bilen. Çık Allah köpüncü semdi. Şuna mevcut ki, çoğunların ki, meyli alımlar olsun, meyli teşkilatların çekilerek olsun. Bunların ki, e, nâyeti köksünün kâğın buluşu gerektiğini, tek Biz qurmadiq lekin bu mshundoq muhajiratda uyultashdak birilishishimiz nurg'un masini ko'tarishimiz kerak bu sheyx adabaliniki o'smonbaygaan nasiyt uzun torni izdabqiib ko'rishi umid qilman lekin bu 'shu ey o'g'il deb boshlangan ey o'g'il deb o'smonbayga e, ustozni nasiyhat qildi Bunun deyinkin, çünkü nurgun şu vaxtdaki bir gün cemiyetke, bir günki zamandaki sasak, bir günki aşağı Kaşkarlık, aksoluk, Küçalat, her kaysi yerlerinin vekilleri ve be, Osman Bey'in aldı da. Her kaysi o balanın ki en çok katlılığının hepsi Osman Bey'e tabi olup geldi. Şunun o boyusunda. Dikim bir adam da dedi ki bir adam, Şeyh Adebali, ey oğul bunun deyinken sen bey oldun hazır. Bir gün beygimiz oldun

sabr qilishsana uning keyindi har xil ishtiboqsizlik uni buni chiqirish e, bak uzun gaplar bor mshunin hammasiga sabr qilib eng go'zal shaklda adolatli shaklda hukm qilishing kerak mushu millatni uyultishda birlikda tutib turishing uchun munda munday vazifalar bor deb shayx adabali nasihat qildi bu bugungi cho'nglarningki cho'qim

ularni to'g'ri tushuntirish uchun ularni ko'n yerim qilmasl uchun butun quldi'an ishlarni hammasini qilish kerak man ojizana e, talabim butun millat orzu qil deb qarayman mana qaysi yadim bo'lsan bo'lsin ikkinchi bir orzuyim qadrli e, millatim aziz millatim yuqur deb biz hammadan burun uyg'urim uyg'urliq yani kimligimiz bilan sharq turkistonlik kimligimiz bilan eng oldidan buni bilan faxrlayli albatta uningdan burun alloh subhana taolo bizni faqatlam uyg'ur emas islomdan iborat bu ne'matni ato qildi musulmon qildi bu bizni eng e, suyundig'an kimnikimiz uni osti qapqasii biz uyg'ur deb nalik bo'lsa har qaysi jamiyatlarni qurib bo'lgan bo'lsanglarmi e, yurt qurib bo'lgan bo'lsanglarmi alloh rizosi uchun agar so'zinglarda deotgan so'zinglarda agar vatan millat uchun degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar samimiy bo'lsanglar hozirgi mavjudliklarniki raisi bilan mushttishib ketsa tei tungun oqao'dabir ko'chada mushtushib og'zibularni qon qilib dian darajaga berib ketgan bo'lsanglarmi bu, bu xittoydin iborat tajovuz oldiga chiqadganda biryaga umumiy bir faoliyat umumi bo'lian vaqtida namoyish bo'lgan vaqtida ve, va boyogi haytlishi faoati bo'lganda alloh rizosi uchun agarda so'zinglarda rastchil biz vatan millatnin da'vasi bizni shu orzuyimiz va degan davoyinglarda rostchil bo'lsanglar shu yurtdoshlaringlarni qshu yurtdoshlaringa umumiy millat yig'ilgan vaqtida uya bu yogga bulung pushqoqqa yig'ib olmay samimiya bugan millatim uyg'ur xalqim falon tashkilot nom e, tunilgan maslan mavjud bir tashkilotno bir birgaa yig'ilgan ekan bizmi unda yurn elib shular bilan deyshib chonglar bilan deyishib ming kishilik o'rialash tirganga besh ming kishilik faoit qilaydi dinglar biryaki shu bir kun nechi soatlik faoliyatda birga bo'linglar alloh rizosi uchun buni ko'rsasangla turkiyanikimi bu, kuchimiz uchunmi paydliq xitoyni oldida namoyish qildiad payliq uninkai hammanglar berib qilinglar lekin yana shu abay dedi qani yurt maslasia ustozlarni hammasi dedi faqatla o' yig'ilishla deb yig'ilarda uya buyarda faqatlam o'zani yurta shu shundan yordam qildishundan ko'z tutish uning keyini yig'ilishdi faqatlam shular bilan qilish bu oqibati nochor bir <laughs> natija elib kelar <laughs> deb yig'ilsanglarmi sizlarni a shu yig'ilishinglarda boshqa yurtlarda har <laughs> o'ltirishiarda boshqa yurtlardan o'nlag'an kishini chaqiringlar birlikda bir dasturxonda o'ltiringlar u yurtlarni go'zalligini professor abdurashidqarloh shuna dean yani, faqat bir hech bir yerni futla ietilgan faqatsmali yurtimam kir buyoa uni boshqasi neri tursin mandi degan shaklda turg'un bir ko'ldak holatga akelib qo'ygan vaqtda u ko'li sesib ketoldi u olmishib tursin u narsa sizlar beringlar boshqa yurtni shu ijil inoq bir millat bo'lganligimizdan faxrlanib turib ortiqchiligimizni kamchiliklarimizni bir birisi bilan bu shaklda o'taylir a shu shaklda hozirgi shaklinlarni biroz isloh qilinglar chunki biz ko'ryapmizki va bizga kelayotgan nurg'un inkalaa uyada bo'lyotgan ishlarniki ijobiy ishlar yo'qdimidi ijobiy ishlar bor u ishga olloh savob berudi inshaalloh lekin mshu ijobiy ishlar millatniki Biraz Irak kelimesini diye vaktimizde nurgun selbi neticeyle imkânları çıkardı galaka. Abay Abdülhamid Devlet efendim şuna güzel bir söz dedi. Eğer de bir kış kalıp golcülükten ki nimesidir. Eğer resmi ihtiyaç kapkası hatta ki minun nazarımda, aşu başka yurtluk sizden yurtunuzdan ki şu cemaate kilip ihtiyaç resmi kapkası sizden ihtiyacınız bozu bozu mu? Aşu kış kalıp sizden yurtunuzdan bambağa ukuçunun ya ki bir muhtaçın işine hal kalıp.

o'zimiznin doirasini ochgan vaqtida andan boshqasi qilmiz bo'lmasa biz taqoq bizda bna cho'rni chambarakni ochiga iliyotgan vaqtingizda bu millat yani. sizning yiningizga shundaq holatda boi bu holatni birlashtirish uchun aay dedim birlashaylik birlikda bir do'stxonda o'tiraylik faolatlarni chon faolilarni buni qilaylik ammoshundoq yordam fa boshqa yurtkan ukan bukan demasdan nimish qilayli aşunga kel kırındışım. Biz tamam biz sınav bu işin halkımız dep. Ya ki özünün yurtluğu başkalarından değişip durup onun işini, dedini halkıp bir iş taraftarı bunu. Bu benim milletim diyen noktadan. Bu benim kırındışım. Benim halkım diyen noktadan kalaydı bunu. Bu, bu vakti de andan Allah özümüzdün ki ağızımız bu sözlerimiz Allah rızalıkı üçün veten millet üçün diyen bu sözümüz azıra kovsumuz samimi. Samimilik yukkan buldu. болса ağзымызда неме қандық іс-шұварланы толап кетейлі нәтиже отырды керек Аллах басқа бір нәрсені тассір берді ғой. Аллаһ субхана ва таала әр бірімізді әргес фақат оның бұның қаратна, бүтін мен өзімден татып, атрапымдақылардан татып, және басқа бүтін мен аңлап отқан әр хіл юрттаның жигілмекші болған, бүндікен жигілдіған, жигіліп отқан мыслардың бәрісіге ажізана bu millət götürə bilməyirdi bunun artıq